O'quvchilar, darsni boshlaymizmi? Darsga tayyormisizlar? Nima bo'ldi? Nimaga hammalari jimsizlar? Biror nima bo'ldimi? Nima bo'ldi? Daftar kitoblarni chiqaringlar, darsni boshlaymiz. Rahmat o'quvchilarim, rahmat, rahmat hammalaring. Rahmat. Rahmat bolajonlarim, juda ham xursand bo'ldim. Umrlaringizdan baraka topinglar. Sizlar ham menga o'xshagan ustoz bo'linglar, yaxshi kasb egalari bo'linglar, yaxshi inson bo'linglar. Ustoz, men ham tabriklasam maylimi? Keldingmi? San yana kech qoldingmi, Xurshidjon? Qalbimda, ko'nglimda uyg'otilgan his, har bir nasihatingiz ketmagan bejiz. Ta'rifingizga aytgan so'zlarim ojiz. Ustoz aziz, ustoz aziz, ustoz aziz. Tabriklayman ustoz. Rahmat bolajonim. Sog' bo'lginsan.